Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan maxsus reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Yo'l hamisha tasodiflarga to'la bo'ladi. Harakat jarayonidagi kichik bir xato yoki uzoq masofalarga qatnashdagi charchoqlik holatlari kutilmagan ko'ngilsizliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Shu sababli eng avvalo haydovchilar buni yaxshi bilishlari hamda harakatlanish xavfsizligi qoidalariga qat'iy amal qilishlari shart. Ayniqsa, tungi vaqtlarda harakatlanayotgan transport vositalari haydovchilari hushyor bo'lishlari muhim ahamiyatga ega. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yuqoridagi talablarga qay tarzda amal qilinayotganligi o'tkazilayotgan maxsus reyd tadbirlarida nazorat qilib borilmoqda. Jarayonlarda haydovchilar bilan suhbatlashib, ularga charchagan vaqtda transport vositalarini boshqarmaslik, imkon topib dam olish zarurligi, bu harakatlanish xavfsizligini ta'minlashda muhim ekanligi tushuntirilmoqda. Hozirgi kunda avtomobil yo'llarida tirbandliklarning oldini olish maqsadida yuk avtomobillariga yo'lning faqatgina o'ng tomon chekka bo'lagidan harakatlanish tartibi joriy etildi. Shu maqsadda yo'llarga maxsus yo'l belgilari o'rnatildi. Nazorat tadbirlari davomida ana shu yo'l belgisi talablariga amal qilmasdan o'rta va chetki chap qatorlardan avtomobilni boshqarib, harakatning boshqa ishtirokchilariga xalal berayotgan haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda choralar ham ko'rildi. Qonun qoidalarini bilish, o'rganish va eng muhimi ularga amal qilish har bir harakat ishtirokchisining mas'uliyatli vazifasidir. Piyodalar hamda velosiped haydovchilari takror aytilishiga qaramasdan hamon qoidalarni muttasil ravishda buzib kelishmoqda. Buning natijasi esa juda ham ayanchli yakun topadi. Bunga misol tariqasida Toshkent viloyatining Piskent tumanida ketma-ket sodir bo'lgan aynan piyoda va velosiped haydovchilari bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini ko'rsatish mumkin. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bu kabi hodisalarning oldini olish maqsadida aynan Piskent tumanida maxsus tadbir tashkil etishdi. Yo'l harakati qoidalarga nisbatan bepisand bo'layotgan piyodalar hamda velosiped haydovchilari bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Sizlarni to'xtatishimizdan asosiy maqsad hozir mana harakatlanib kelyapsizlarda piyodalar o'tish joyi, to'g'rimi? Piyodalar o'tish joyidan qanaqa harakatlanish kerak velosipedchi? Tushib o'tish kerak. Sizlar nima qildinglar? Yurib o'tib keldinglar. Qoida buzarlik, to'g'rimi? Sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini tahlil qilganimizda 22% avariyamiz aynan velosipedchilar ishtirokida sodir bo'yapti. Piskent tumanida bir yosh qizchani Damas rusumli avtomobil urib ketdi, mana tan jarohati olib bolnitsaga tushdi. Agar yana shunaqa holatlar takrorlansa, qoidabuzarlik bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Qoidabuzarlarning aksariyati inspektorlar turgan vaqtdagina qoidalarga amal qilishadi. Boshqa vaqtlarda esa beparvo bo'lib ehtiyotkorlikni unutishadi. Avtomobil yo'llaridagi mana bu holatlarni har kuni, har joyda, har lahzada ko'raverib, ko'zlar ham o'rganib ketdi. Go'yoki bu odatiy holdek. Shunday yurish qonuniydek tuyuladigan bo'lib qolgan. Bu esa aslida ehtiyotsizlik, qoidalarni mensimaslik, uning talablarini bajarmaslikdir. Yo'l transport hodisalari tahlil qilinganda piyodalar va velosipedchilar tomonidan sodir etiladigan qoidabuzarliklar asosiy yo'l transport hodisalarining sababi bo'lib kelmoqda. Shuning uchun ham Toshkent viloyatining Piskent tumanida velosipedchilar va piyodalar qoidabuzarliklari bo'yicha reydlar o'tkazilib, ushbu reydlar davomida bir necha qoidabuzarliklarga choralar ko'rdi va kerakli profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Haq gap, hamma narsa o'zimizga va qoidalarga nisbatan bo'ladigan ongli munosabatlarimizga bog'liq. Shunday ekan, yo'lda hamisha hushyor va sergak bo'laylik.